Yo sizlar bilan men tanishmasman. Заправка da bitta akamizga ichimligimiz beruvdik, ichuvdi. Ajoyib отзыв berdi. Aka, qanaqa taassurot? O'ta zo'r. Hali Infinity mashina bo'ladi-yu. Ha. O'rmon ma'no bildiradi uni ichidagi. Ha, Ana shunga o'xshab ta'm o'ta zo'r. Mashalloh. Tabiiy narsaga birinchi ichishim. Akalarimiz Samimiy, berdi. tanishmasmiz Yo'q, mana. tanish panish yo'q. Men Toshkent deb, Toshkent unaqa qilib o'ylabman. Zo'r narsa ekan. O'zimiz Andijonda ishlab chiqyapmiz. Xudo xohlasa hammaga tavsiya qilamiz, omadinglarni bersin, zo'r narsa ekan. Xursand bo'ldik, aka. Birinchi ichishim edi. Aha. Hali 10 minut vaqt o'tmadi shekilli. Aha. Hozir soat nechi bo'ldi? Uyqum 12 bo'ldi. A? 12. Как раз charchoq holatda edingiz-da, Ha, aka, rosa ko'rishganimizda. charchadim. Mol ichuvdim, бодрый. Haligi Uyquni ochib yubordi. uyqumni ochdi. Mashalloh. Og'zimga haligidaqa emas. Og'zimga yoqdi, menga yoqdi. Chem flesh mileshdan ko'ra tabiiylikka yetmaydi o'zi asli. Xudo xohlasa ertaga ham buni boshqa foydalarini his qilasiz, aka. Xudo xohlasa akalar. Ikkinchisini Hojayaga oldi Ha, akamiz, xudo xohlasa. Onamga oldim. Lekin mana akamizdan zo'r ideya oldik. Hojayani sahrlari bor ekan, Alloh shifo bersin. Ha, jindek. Sahrsiz variantini ham chiqaramiz, aka, xudo Xudo xohlasa, xohlasa, inshaalloh. qilinglar. Xudo xohlasa, aka. Onam haligi chanqoqqa zo'r narsa, xudo xohlasa. Men ichib bildim-da men. Ichib o'zimdan kelgan taassurotni aytyapman. Men bu yerda yo sizlar bilan men tanishmasman. Xursand Birinchi bo'ldik. ko'rishimiz Endi tanishib olamiz, aka. Endi Aka, ko'p tanishib ketamiz, xudo xohlasa, aka.